O'rgimchak odam yangi kun filmi o'tgan Marvel filmlaridagi titrlardan keyingi tushuntirilmay qolgan sahnalarni birlashtirishi mumkin. So'nggi 5 yil ichida Marvel har xil filmlarni suratga oldi va ularning har birida titrlardan keyingi sahnalar bor. Ammo keyinchalik bu sahnalar haqida Marvel unutib qo'ydi. Endi O'rgimchak odam bularning barchasini tushuntirishi mumkin. Demak, bugungi videoda tushuntirilmay qolgan titrlardan keyingi sahnalar va ular aynan qayerga olib borish haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. 31-iyul kuni chiqadigan Marvel Studios va Sony Pictures'ning O'rgimchak odam yangi kuni filmida o'tgan Marvel filmlarining 4 ta post-titr sahnalari tushuntirib beriladi. Ushbu filmda O'rgimchak odamga qo'shilish uchun Marvel qahramonlarining ko'pligini hisobga olsak, O'rgimchak odam 4 so'nggi 10 yillikda chiqarilgan bir nechta filmlarning mavzularini birlashtiradi. Bularni bir boshidan ko'rib chiqamiz. O'rgimchak odam uyga qaytish. 2017-yilgi O'rgimchak odam uyga qaytish filmining titrlaridan keyingi sahnasi Michael Keatonning Adrian Toomes qamoqqa borgani bilan boshlanadi. Keyin esa Michael Mandoning Mac Gargani bilan uchrashadi. Gargan Toomesdan O'rgimchak odamning shaxsini so'raydi, ammo Toomes unga haqiqatni aytmaydi. Agar men uning kimligini bilsam, allaqachon o'lgan bo'lar edim deydi. Agar uni kimligini bilganimda, allaqachon o'lgan bo'lardim. Mando endi yangi kun filmida o'sha filmdan beri birinchi marta Marvelga qaytishga tayyor va u komikslardagi o'zining yovuz chayon personajiga aylanishi kutilmoqda. Uning asosiy antagonist bo'lishi hali ham noma'lum bo'lsa-da, uning yovuz qahramoni birinchi marta uyga qaytish filmining titrlaridan keyingi sahnasida paydo bo'ldi. O'shandan beri mana 9 yil o'tdi va yangi kun nihoyat unga muxlislar uzoq yillar davomida orzu qilgan asosiy rolni beradi. Shang-Chi va 10 uzuk afsonasi 2021-yilgi Shang-Chi va 10 uzuk afsonasi filmi multiolam sagasining ikkinchi filmi edi. Film Shang-Chining qasoskorlar bilan uchrashuvini ko'rsatuvchi hayajonli sahna bilan yakunlanadi. Benedict Wongning Wong va Brie Larsonning Kapitan Marvel qahramonlari bilan bir qatorda guruh tarkibida Marko Ruffaloning Bruce Banner ham bor edi. U Shang-Chiga sirkka xush kelibsan deb g'oyib bo'ladi. Banner ayol Hulk serialda ham ko'rinish berdi, ammo endi yo'llar uni O'rgimchak odam yangi kun filmiga olib boradi, chunki filmda Bruce Banner chiqadi va uning Peter bilan munosabatlari qayta ko'rib chiqiladi. Muxlislar Hulk va O'rgimchak odamning hikoyasi qanday rivojlanishiga qattiq qiziqishyapti. Sababi ularning ikkalasi ham qasoskorlar qiyomat kuni filmida chiqishi tasdiqlanmagan. Daredevil qayta tug'ilish. 2025-yil mart oyida chiqarilgan Daredevil qayta tug'ilish serialining birinchi mavsumi Jon Berltonning jazolovchi personaji qirolning itxonalarida saqlanayotgan sahnasi bilan yakunlanadi. Frank Castle qo'riqchini chalg'itib uning qo'lini sindirib, u yerdan qochib ketadi. Bugun Disney Plus'da jazolovchining maxsus proyekti chiqdi. U to'g'ridan-to'g'ri O'rgimchak odam yangi kun filmiga olib boradi. Ikkala loyihadagi hikoyasi ham sir saqlangan bo'lsa-da, O'rgimchak odam 4 unga Peter Parkerga dunyo qanchalik shafqatsiz bo'lishi mumkinligini ko'rsatishga imkon beradi. O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q. Tom Hollandning so'nggi 2025-yilgi O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmi simbiot qatnashgan hayajonli sahna bilan yakunlangandi. Tom Hardyning Eddie Brock roliga asoslangan holda u Doctor Strange'ning yangi sehri tufayli o'z olamiga qaytadi, ammo Venom simbiotining bir qismi shu yerda qoladi. Keyinchalik bu kichik simbiot bir zumda harakatlanadi va yangi egasini topishga intiladi. Ko'pchilik bu Peter Parkerning komikslardagi mashhur qora O'rgimchak odam kostyumini olishiga olib kelishga umid qilsa-da, boshqa mishmishlarga ko'ra simbiot Michael Mandoning chayon personaji bilan birlashadi. Bu qanchalik rostligi haqida hali hech qanday ma'lumot yo'q, ammo agar shunday bo'lsa, bu filmning syujetini simbiot ishtirokida yanada epik va dramatik qiladi. O'rgimchak odam yangi kun Marvelning 4-yakkaxon O'rgimchak odam filmi va Marvel Studios'ning 6-faza ro'yxatida chiqarilayotgan ikkinchi filmi bo'ladi. Hikoya tafsilotlari sir saqlanishiga qaramay, filmdan ba'zi kadrlar va tafsilotlar internetga sizdira boshladi. Yana yaqinda studiya filmning yangi treylerini tayyorlayotgani haqida ma'lumot tarqaldi. Filmga esa deyarli 3 oy qoldi. Demak, yaqin kunlarda yangi treyler taqdim etilishi kerak. Siz esa hozir kanalimga obuna bo'ling. Ekrandagi karta raqamlarga donat qilgan holda esa meni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.